Assalomu do'stlar, xudo xolasa 4-yanvar 2026-yil yil boshimizda xudo xolasa navbatdagi mashinalarimiz kirib kelgan. Honda Cruiser yaponskiy mashina Xitoy zavodga bo'ladi bular. Mashinamizga kelgan bo'lsak, mashinamiz 2023-yil oq rangda, kraskasi toza, 83 probek. Endi bunga $2000 kam xaraj qilmagan, navorotlar qilingan. Endi boshlaymiz, buni aytib o'tamiz. Mashinamizga led farlar to'liq qilingan, tumankalar qilingan, Honda ranglarigacha o'ynaydigan qilingan. Bunda yonmaydi, bilgan biladi buni. Mashinamiz aylanmasiga to'liq shumka qilingan, yangi archa bo'lib taqilgan, hali 2000 ham yurmagan. Bako'ylar qayriladi. Mashinamiz juda ham ideal holatda qilingan, chizilgan joylari yo'q. Mashina orqa joylari mana to'liq qilingan, orqalari ham tagigacha o'ynaydigan qilingan. Mashinamizga propanga uстановка bo'lgan. Bir probkani 6 kilometr, sababi 5-6 rasvod qiladi. Rasvodga. Yaxshi mashinacha. Mashinada ashkalar chizilmagan. To'liq karbon bilan ishlangan. Ko'rganlaringizdek hamma joyga karbon ishlatilgan. Monitor qo'yilgan, sim kartani o'qiydi, YouTube, navigator hamma narsani o'qiydi. Mashina xullas minishga tayyor. Po'lat chexol eng full varianti. Mes hadoylargacha qilingan. Hadoylar zo'r. Mashina tixa, ichigacha jin. Xullas bu narxga keladigan narxi do'stlar $14,500 pastdan bemalol olib chiqaverasiz. Sog' bo'linglar, salom bo'linglar.